Assalomu alaykum. Biobest kompaniyasining tukli arilarni xarid qilganingiz bilan tabriklaymiz. Biobest dunyoda birinchi bo'lib tukli arilarni qishloq xo'jaligida qo'llashni yo'lga qo'ygan kompaniyadir. Biobest Belgiyada joylashgan bo'lib, tukli ari, foydali hasharotlar, biopestitsidlar hamda ekinlarni biologik himoya qilish vositalarini ishlab chiqaruvchi dunyoning eng ilg'or kompaniyalaridan biridir. Agrohouse kompaniyasi esa Biobestning O'zbekistondagi rasmiy distributoridir. Qo'lingizdagi uya bu o'simliklarni tabiiy changlatishda dunyoda hozirgacha erishilgan eng innovatsion texnologiya namunasidir. Bu videoda tukli arilardan yuqori samarali foydalanish uchun lozim bo'lgan ba'zi jihatlarni aytib o'tamiz. Issiqxonaga joylashtirganda ari uyalari yo'laklardagi ustunlarda yoki ularga yaqin joylashtirilishi kerak. Maqsad arilar uchishiga to'siqlar bo'lmasligini ta'minlash. Bu masofa 5 metrdan uzun bo'lmasligi lozim. Shuningdek, arilar yerdan kamida 40-60 cm balandlikda joylashtiriladi. Turli hasharot va zararkunandalardan himoya qilish maqsadida uyalar aslo yerga qo'yilmasligi lozim. Uyalar yerga nisbatan gorizontal shaklda joylashtiriladi. Aks holda uy ichidagi energiya manbai bo'lgan sharbatdan arilar icholmay zarar ko'rishlari mumkin. Joylashtirganda barcha uyalarning kirish chiqish eshikchalari janubiy sharqqa, ya'ni quyosh chiqar tarafga qarashi kerak. Ishchi arilar quyoshni ko'riboq tashqariga chiqishni boshlaydilar. Buni videoda ko'rsatilganday, har qanday smartfondagi kompas programmasi yordamida ham yengil amalga oshirsa bo'ladi. Arilar uyalarga bemalol kirib chiqishlari uchun eshikchalari to'silib qolmasligiga ahamiyat berish kerak. Uyalarni juda balandda yoki o'simlik palagining ustida joylashtirmang. Kunlar isiganda uyalar tik tushadigan quyosh nurlari ostida qolmasligi lozim. Aks holda uyalar ichidagi harorat oshib ketadi va uni tushirish maqsadida ishchi arilar inidan chiqmay, ichkarida qanotlarini yelpib turaveradilar. Havo harorati +26 dan oshishni boshlaganda uyalar ichidagi haroratni yaxshilash maqsadida uyaning ventilyatsiya teshiklarini ochib qo'yiladi. Bu ventilyatsion tizim yordamida uyada 20% ko'proq havo aylanadi va natijada uya ichkarisidagi harorat mo'tadillashadi. Uyalarni issiqxonaga joylashtirib bo'lib, 1 soatdan keyingina uya eshikchalarini to'liq ochish tavsiya etiladi. Bu vaqt ichida arilar tinchlanib, atrof muhitga oz bo'lsa-da ko'nikib oladi. Uyalarni joylashtirgandan so'ng, ularni birinchi qo'yilgan joydan boshqa joyga ko'chirmaslik lozim. Agar bir sabab bilan joydan olinsa, yana o'sha joyga qaytarib qo'yish lozim. Uya olinganda qaysi tarafga qaragan bo'lsa, qo'yilganda ham o'sha tarafga qarashi lozim. Bunda uyalar chalkashib ketmasligi uchun uya o'rnatilgan joy va uyani o'zi raqamlanishi lozim. Bahor va yoz oylari uya eshikchalarini ertalab va issiqxona fortichkalari yopiq paytda ochish kerak. Shunda arilar ekinga ko'nikib olgandan so'ng tashqariga uchib ketmaydilar. Aslo uyalarni is gazi ishlab chiqaruvchi sistemalar yonida joylashtirmang. Ortiqcha karbonat angidrid gazlari ularga salbiy ta'sir qilishi mumkin. Ularni issiqxonaga joylashtirishdan avval va keyin xavfli pestitsid va gormonlardan foydalanishni tartibga solish kerak. Insektitsidlardan noto'g'ri foydalanish natijasida arilarni batamom halok qilish mumkin. Pestitsidlarni qo'llaganda arilarni necha kunga issiqxonadan olib chiqish kerakligi haqida ma'lumotlar har bir sotib olingan uyaning ichida mavjud. Ularni qo'llashdan avval uyalarni boshqa yerga ko'chirish shart. Agar kutish muddati 1 kundan ko'p bo'lsa, arilarga 2 kundan boshlab kun ora 1 choy qoshiq yarmida gul changidan berish lozim. Oziqa vositalari o'simlik bargidan purkab berilganda uyalarni tashqariga olib chiqish shart emas. Arilarni uyalarga to'plab ishlovdan 5 soat so'ngra ularni qo'yib yuborsa bo'ladi. Bor kislotasi sepilganda uning hasharotlarga toksikligi sababli arilarni 1 kunga tashqariga olib chiqish shart. Uyalarni xavfsiz joyga olib chiqishdan avval arilarni uyalarga to'plash lozim. Bunda chiqish eshikchasi berkitilib, kirish eshikchasi 2 soat davomida ochiq qoldiriladi. Bu vaqt ichida tashqaridagi arilar uyiga qaytib keladilar. Keyin uy eshikchalarini batamom berkitib, xavfsiz joyga olib chiqsa bo'ladi. Ekinga berilgan har qanday pestitsid va o'g'itlar sanasi va me'yori doimiy ravishda yozib borilishi lozim. Bu ma'lumotlar arilarga oid muammo paydo bo'lganda kerak bo'ladi.
Tukli arılar ısıxona hava harorati plus 8 bilan plus 32 gradus oralığıda faol boladı. Harorat plus 8'den pas bolganda, ularının harorati plus 10 gradustan yukarı bolgan yerge koşarış lazım. Tukli arılarının uçuşu ve samarali çengletişi uçun kolay hava nisbi namligi 50 bilan 80 foiz orası da boruş gerek. Namlik 20 bilan 30'dan pas bolsa, arılar gullarını hididen top olmaydı. Nisbi namlik 80%'dan balan bo'lganda esa gul changi yopishqoq bo'lib, changlatish samaradorligi keskin pasayib ketadi. Havo bulutli bo'lganda, issiqxonada ultrabinafsha nurlari yetishmasligi sababli arilar yaxshi uchmasligi mumkin. Arilar bemalol ko'rishlari uchun issiqxona plyonkasi ultrabinafsha nurlarni o'tkazuvchan bo'lishi shart. Shuningdek, ari olib kirishdan oldin issiqxonaga yangi qoplangan plyonka 3-4 oy quyosh ostida kuyib arilarni ko'rishi uchun lozim bo'lgan nurlarni o'tkaza olishi lozim. Uy eshikchasidan chiqib turgan yoki tushib qolgan paxtani olmang. Bu ularning yuqori harakatchanligidan darak beradi. Ba'zi arilar o'zini sovuqdan himoya qilish maqsadida teshiklarni paxta bilan to'sib qo'yadi. Tukli arilar gullarga qo'nganda ularni tirnoqlari va jag'lari bilan tishlab siltaydilar. Shu tarzda gullarda iz qoldiradilar. Agar gullarda pushti yoki jigarrang izlarini ko'rsangiz, bu ularni changlatilganlik belgisidir. Yuqorida aytib o'tilgan qoidalarga rioya qilsangiz, biobes tukli arilari ularga yuklangan vazifani a'lo darajada bajarib boradi. Agrohaus jamoasi nomidan ishlaringizga rivoj va baraka tilab qolamiz. Savollaringiz bo'lsa, ushbu Agrohaus telefon raqamlariga murojaat qiling. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.